Как ты? Yaxshimisiz, aka? Qalay, yaxshimisiz yo? Tinchmi? Qo'noqlarsizmi? Mehmon Ремень taqmaysizlarmi? Telefon. Mana qiling. Сөйлесіп. Ремень ku, akajon, mana. Ой, кім, есіміңіз кім болады? Nodir ismi, aka. Nodirjon, былай да. Mehmon biz, aka, birinchi marta kelyapmiz, aka. Almatiga boryapmiz. Алматы барасыңдар ма? Ha, akajon. Ташкентский номер ма? Samarqand, aka. Kelinglar mehmonlikka Samarqandga. А? Samarqandga keling mehmonlikka. Жоқ, to'g'ri tushunib turman, бірақ, бауырым, ремень taqib ol да, за рулем телефон қолданбаса, хорошо? Xo'p, man emas, buni telefoni, aka. Man qo'llaganim emas, jon aka. Неден көрсетіп жатыр да. Yo'q, aka, mana qo'lida telefon, aka, man ishlatganim Man emas, videoga aka. olyapman, videoga. Права бар ма? Права. Bor, aka, bor. Blogersizlarmi? Birinchi marta kelishimiz. Biza ham bloger Almataga ham nimaga boryapti? Выставка bo'lyapti, aka, u yerda, ko'rgazma. Talgatgami, Talgatga? Ha. Sayfi. Ha. А, соған барасыздар ма? Ha. Так, Nodir. Sug'urta bor, aka, sug'urta qilganmiz. Давай, жолдарың болсын, жігіттер, жаңағыдай сәл аккуратно айдаңдар, хорошо? Xo'p, aka. Алматыға ма? Ha, Almataga. Прямой ұрасыздар ма? Hozir aka, mana to'g'ri ko'rsatyapti. 700 kilometr ko'rsatyapti, to'g'rimi? To'g'ri, top to'g'ri. Oshunaqa. Mana shu radar ko'rsatyapti-ku, o'shalarga amal qilib boraylik, ha. 60 ko'rsatsa 60, 50 ko'rsatsa 50. Toshkentning o'zidansizlar ма или? Samarqand, aka. Borganmiz Samarqandga. Барғанмын мен, 2-3 жыл бұрын бардым. Жақсы, Ташкент мощный болып кеткен. Keling, aka, mehmon qilamiz, Өз akajon. Досым бар онда, Рустам, Рустем деген. Yo'q. Rahmat. Ташкентский. Давай, жолдарың. Sog' bo'ling. Mayli. Аман есен. Sog' bo'ling, rahmat.